O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizga amaliy tashrif bilan kelgan Checheniston Respublikasi rahbari Ramzan Qodirovni qabul qildi. Davlatimiz rahbari mehmonni qutlar ekan, oliy darajadagi muntazam uchrashuvlar O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini mustahkamlashga, shuningdek, ularni aniq amaliy mazmun bilan boyitishga xizmat qilganini alohida ta'kidladi. Joriy yil aprel oyida Rossiya Federatsiyasiga oliy darajadagi tashrif chog'ida imzolangan ikki mamlakat hududlari o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi hukumatlararo bitim, turli tarmoqlarda yaqin hamkorlik va kooperatsiya aloqalarini yo'lga qo'yish uchun yangi imkoniyatlar yaratgani qayd etildi. O'zbekiston va Rossiya prezidentlarining yaqinda Sochi shahrida bo'lib o'tgan uchrashuvida tomonlar hududlar darajasidagi aloqalardan mamnunligini bildirib, ularni yanada faollashtirishni qo'llab-quvvatladilar. Suhbat chog'ida O'zbekiston va Checheniston o'rtasidagi ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi. O'zaro savdo hajmi va nomenklaturasini kengaytirish, iqtisodiy hamda madaniy-gumanitar sohalardagi qo'shma dasturlar va loyihalarni amalga oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Checheniston rahbari O'zbekiston prezidentiga samimiy qabul hamda otasi Ahmad Hoji Qodirov tahsil olgan Islom sivilizatsiyasining tarixiy markazlarini ziyorat qilish maqsadida mamlakatimizga tashrifini amalga oshirishda ko'rsatgan ko'magi uchun chuqur minnatdorlik bildirdi. Shuningdek, u ko'p millatli o'zbek xalqiga o'z ehtiromini bildirib, Prezident Shavkat Mirziyoyevning millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash yo'ldagi siyosati va islom dinining asl insoniylik mohiyatini targ'ib qilish bo'yicha xalqaro tashabbuslariga yuqori baho berdi. Suhbat so'ngida Ramzan Qodirov ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro manfaatli va ko'p qirrali aloqalarni rivojlantirish va mustahkamlashga tayyor ekanligini ta'kidladi. Checheniston Respublikasi rahbari shuningdek bir qator sanoat korxonalarida bo'lib, poytaxtimizning diqqatga sazovor joylari bilan tanishdi hamda muqaddas qadamjolarni ziyorat qildi. Oliy martabali mehmon poytaxtimizdagi Ko'kcha dahasida joylashgan qariyb 700 yillik tarixga ega Shayx Zayniddin jomi masjidi va unga tutashgan Shayx Zayniddin ota qabristonida bo'ldi. Ushbu manzilgohda mangu qo'nim topgan O'zbekiston va Islom olamidagi mashhur ulamolardan biri, o'z davrida O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasi raisi bo'lib ishlagan muftiy Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qabrini ziyorat qilib, u kishining Islom madaniyati va tarixi taraqqiyotiga qo'shgan ulkan hissasini alohida ta'kidladi. Sharq me'morchiligining nodir an'analarini o'zida ifodalagan tarixiy manzil Hazrati Imom majmuasi. Checheniston Respublikasi rahbari majmuaning tarixi, bu yerda amalga oshirilgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdi. Mo'yi Muborak madrasasida saqlanayotgan muqaddas Qur'on-i Karimning mashhur Usmon mushafini ko'zdan kechirdi. Shundan so'ng Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti talabalari bilan uchrashdi. Suhbat chog'ida O'zbekistonga tashrif mening ko'p yillik orzuim edi, dedi Ramzan Qodirov. Muhtaram mehmon xalqlarimiz o'rtasidagi o'zaro uyg'un din va e'tiqod ajdodlarga hurmat kabi mushtarak qadriyatlarimiz borligini e'tirof etib, yurtimizda muqaddas islom diniga qaratilgan e'tibordan tabarruk qadamjolarni tiklash, aziz olim va ulamolar xotirasini yod etish kabi ezgu ishlar bardavom ekanligidan mamnunligini bildirdi. Martabali mehmon tashrif davomida poytaxtimizning Bektemir tumanida joylashgan qator ishlab chiqarish korxonalarida bo'ldi. Xususan Gold Dried Fruits eksport korxonasi faoliyati bilan ham yaqindan tanishdi. Bu yerda mamlakatimiz hududlaridan keltirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari qayta ishlanadi. Ma'lumot berilganidek, ushbu korxonaga Germaniya, Belgiya, Xitoy kabi mamlakatlarda ishlab chiqarilgan ilg'or texnologiyalar o'rnatilgan. Yuzlab ishchilar mehnat qilayotgan ishlab chiqarish obyektida kuniga 130 tonnadan ortiq hosilni qayta ishlash imkoniyati mavjud. Mahsulotlar 90%dan ziyodi eksportga yo'naltirilmoqda. 2017-2018 yilda eksportdan tushadigan mablag'ni 40 million dollarga yetkazish rejalashtirilgan. Ushbu ko'rsatkichlar va mahsulot sifati mehmonda katta taassurot qoldirdi. Madin O'zbekiston yorlig'i ostida chiqayotgan ushbu mahsulotlar xususida ma'lumot berilarkan, mehmon o'z hayratini yashirmadi. Aynan mana shu zavodning o'zida 2000 ishchi mehnat qiladi. Ular yiliga 500 mingta muzlatgich, 450 ming kir yuvish mashinasini ishlab chiqarmoqda. Eng muhimi, mahsulotlarning 25% eksportga yo'naltirilyapti. Xususan Checheniston Respublikasi bilan 200 ming dollarlik shartnomalar imzolangan. Kelasi yilda bu ko'rsatkichni 1 million dollarga chiqarish ko'zda tutilmoqda. Albatta, O'zbekistonda mana shunday yuqori sifat
sifatli jahonning taniqli brendlari bilan bemalol raqobatlasha oladigan maishiy texnika mahsulotlari ishlab chiqarilayotgani xorijiy bozorlarga keng yo'l ochilishida